Bu Hyundai Kona ve biz hazır bunu görüp çıkalımız. Assalomu alaykum azizlar, BCT UZ kanali anasılar bilan. Bugun ko'rsatuvda sizlarga mana shunaqa ajoyib Hyundai'dan Kona'ni ko'rsatamiz. Kona 2023 Hyundai'dan taqdim etilayotgan SUV'ning narxi qancha? Birinchi navbatda shuni aytib o'tish kerak. Mana mening qo'limda katalog turibdi. Shuni narxiga asosan bu vonda ko'rsatilgan dollardagi narxini, ekvivalentini ekranda qo'yaman, ko'rasizlar. Buni 3 xil turi mavjud: Modern, Premium yoki bo'lmasa Inspiration degan ekan. Eng arzoni 25 million 840 mingdan boshlanadi. Eng qimmati 30 million 970 ming ekan. Albatta buni N modeli ham bor, u kelsa bundan da qimmat bo'ladi. Sal kechroq kelar ekan, u haqida alohida video qilamiz. Yangi model, ya'ni modelli 2024 Kona. O'shani sizlarga ko'rsataman. Bitta narsani aytib o'tish kerak, Hyundai kompaniyasi endi 2022-ning oxirlaridan boshlab mana shunaqa faralarni, ya'ni joriy qilishni boshladi. Ya'ni mana shunaqa uzluksiz davom etadigan faralar degani, ya'ni anglatar ekan. Azizlar, Hyundai Kona avtomobili mana shunaqa ko'rinishga ega. Uni to'liq o'lchamlar haqidagi ma'lumotni ekranda ko'rasizlar, hamda birinchi avlod 2017-yilda, ya'ni ishlab chiqilgan 6 yil mobaynida ishlatilgan, ya'ni model restyling bo'ldi. Undan keyin esa mana shunaqa yangicha ko'rinishga ega bo'ldi. Bu mashinaning rangi oq. Bu mashinada, ya'ni 10 xil ranglar bor. Bu mashinaning ranglari 2 xil, ya'ni ranglashga bo'linadi. Masalan uchun mana u yarim qora, yarim oq. Buni to'liq, ya'ni rangligi ham bor. Masalan uchun oppoq bo'lishi mumkin, yoki qip-qizil bo'lishi mumkin, yoki boshqacha yashil, sariq, har xil bo'lishi mumkin. Uni zakaz bo'yicha, ya'ni olsanglar bo'ladi. Bu mashinani o'ziga xos qilib turadigan narsa, bu mashina eng kichik SUV'lar qatoriga kiradi. Hyundai'da eng kichik, ya'ni SUV bu Casper hisoblanadi, undan keyin Venue, keyin mana uchinchisi salkam bizni trekkerlarga, ya'ni to'g'ri keladigan mana shunaqa Kona hisoblanadi. Juda ham chiroyli, bejirim. Bu mashinani, ya'ni vohima qilib turadigan narsalar mana shu plastmassalar bo'lib turibdi. Bularning vazifasi ikkita. Birinchisi chiroy hamda brutallik ko'rinish kasb etadi. Ikkinchisi esa har qanaqa korroziyadan mashinani asraydi. Hamda mana unaqa toshlar sachraganda bular, ya'ni izi qolmaydi, qanaqadir kraskalarni tushishiga yo'l qo'ymaydi. Keyingi narsa azizlar, mashinani mana lekin oldidan ko'rsataman, faqat bu salon sal kichikroqligiga oldidan ko'rsatish sal nima, ya'ni boshqa joydan video qilib qo'yaman, ko'rasizlar. Buni ham faralari 2 etajli bo'ldi endi. Asosiy fara mana pastda ko'rayotgan bo'lsanglar, tepasida esa mana bunaqa bitta line ketgan oxirigacha. Orqasidan xuddi shunaqa. Mana bu asosiy eng pastdagi power o'chiruvlar ko'rayotgan bo'lsanglar, keyin dalni hamda blizhni. Buni mana u shakli uchburchak bo'lib ketgani sportijga ham, ya'ni o'xshab ketgan. Keyingi narsangizlar, mashinadagi shunaqa opsiyalar bor, yoki bo'lmasam qulayliklar bor. Soatingizga hatto o'rnatib olib, shunday olib kelasizda, shunday qilib bemalol komfortli holdan ochib ketaverasiz. Kalit shart bo'lmaydi. Keyingi narsangizlar, mana u yo'lda takrorlanayotgan, ya'ni power va chiroqlar. Undan keyingi narsa orqasida ham mana shunaqa katta plastmassali krillolarni himoyalab turuvchi nimalari bor. Yana bir narsa, mana u diskalarga ahamiyat beradigan bo'lsanglar, diskalari 3 xil razmerda chiqar ekan, 17, 18 hamda 19. Uni modeliga qarab turib o'zgartirsa bo'ladi. Aynan bizni model bu yoqda 215 ga 17 lik. Yomon emas, Nexon degan, ya'ni balon qo'yilgan. Yana bir narsa, dizaynida takrorlab o'tishdi. Mana shu yoqda ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu xrom oxirigacha aylanib mana shunaqasiga, ya'ni kelgan. Kelib turib, mana yetta bitta stop chirog'iga, ya'ni ulanib, unaqasiga yana tushib ketgan. Bu, ya'ni boshqa model mashinalarda ham, hattoki Kia'ni kabishlari ham menimcha bor edi bu. Keyingi narsangizlar, mashinaning mana orqa qismi eng chiroyli bejirim qilib turadigan. Albatta bu hozir trendli narsa, mana shu yonadigan liniya kelajakda menimcha bar modadan qoladi, chunki bu klassik emas. Yana bir narsa, orqadagi faralar ham oldidagiga o'xshab, mana unaqa uchburchak. Bu sportijga, ya'ni o'xshab ham ketgan. Lekin hamma chiroqlar bu yoqda svetodiod emas, oddiy lampalardan qilingan. O'rtada biz ko'ramiz, mana shunaqa Kona degan yozuvni ko'ramiz, hamda bu yoqda Hyundai'ni yangi emblemasini ko'ramiz. Elektromobillarida mana shu Hyundai degan narsa sal, ya'ni quyosh qanaqadir yorug'lik tushganda yonar ekan, qandaydir fosformi bir nimasi bor. Keyin yana bir narsa, mana difuzori ko'rayotgan bo'lsanglar, alohida, ya'ni xromlashtirilgan rangga kiritilgan plastmasidan iborat.
Bir oda biz görüşümüz mümkün. Parktroniklerini. Hem de gülüş yeter. Bana pasta turuptu. Kim eğer kızık buladıken bulsa kelime. Bunlar pastını hem kurslamazlar. Yangi muşunu. Hemen havası kısa geri. Hemen niyeti gitsin. Koklayan muşunasını. Yani oluş nasip kısındıp koyamız. Ortada kamera bor. Yolda numara takıladı. Hem de bana bu yoldan kelimiz. Bu yolda bak. Hem de bakın yan kançalıgını yazıp koyamam. Ekranda görüşüler mümkün buladı. Kim bana bu yolda görüntgen derseler. Bana şuna kadar. Doğru ketken yani faralar hesaplanadı. Bu yolda ham yani VIN kodu var. Körütken bu şeyler BMW'lar gökşegen. Bunlar da ham yani var. Şimdi bana bu yerlerde katta yine sensör ve boşka narsalar balasalarını okuştu ve boşka narsalar da yani işletiladı. Tepası da şuna kadar yani narsası var. Hem de akula dek. Şuna kadar namazı çıkıp durdu. Keliler muşlanın içkerisine kıramızlar ki içkerde namalar var. Körüstemen. Azizler, mana shunaqa ajoyib kalitlari bor ekan. Bular elipsimon H harfiga, ya'ni 4 ta knopka tushirilgan. Ularni shunday ko'riboq bilib olasizlar, nimaligini. Orqasida hech narsa yo'q. 2 ta ajoyib kalit. Uni mana shu yerga qo'yib qo'yamiz, turaveradi. Mana bu yerda turadi. Xo'p, biz hozir ekranni yoqdik. Ekranni yoqilganda asosiy ko'zga ko'rinadigan ichkariga kirganda mana shunaqa yarım nimani olib turadigan, ya'ni ekran turibdi. Bu bizga ma'lumot beryapti, bizni adresi, hamda ob-havo, soat, vaqt va boshqa narsalari, ya'ni ko'rsatyapti. Bu yerda xaritalar chiqa boshladi, uje boshqa narsalar. Mashinada ikkita monitor birlashtirilgan ekan, screen. Bular mana shu yoqqa kelib, ya'ni ulangan, uni yo'q qilish uchun bitta nimaga qolibga keltirilgan 12 undan 3 dyumli mana shunaqa ikkita monitor birlashtirilgan. Endi mana tomoni nima deyishlar mumkin? Bu tomoni hech narsa emas, faqat magnit turadi. Bu yoqqa qandaydir temir narsalari deb qo'ysanglar, yopishadi. Asosiy bunga emas, lekin kichikroq rasm yoki bo'lmasam, o'ylan rasmi qanaqadir yoqtirgan mashinalar rasmini olib kelsanglar, shunaqa magniti bor, yopishadi bu yoqqa. Keyin torpedani mana bu qismi juda ham kichik. Bu nimani beradi? Kengroq bo'lishi uchun, ya'ni xizmat qiladi. Keyingi narsangizlar bu yoqda shunaqa spetsvetkalar ketgan, ular yonadi. Hamda bu yoqda bitta telefon bemorol sig'adigan joy kengligi, ya'ni hamda uzunroq. Mana bu yoqda bardachog'i yaxshi svet ham, ya'ni bor ekan. Asosiy bu mashina juda ham texnologichniroq oldingilariga qaraganda. Endi bu mashinaning ruli ham, ya'ni o'zgaribdi. Ruli 3 ta spetsiyali, mana ayonlikka o'xshagan 4 tagina nuqta qilib qo'yibdi. Bu yoqda airbag bor, hamda mashinaning ruli ko'rinishi Mercedes'ların rulüge beni uçşap getirdi. Lipstock'ı bor. Hem de bu yolda airbag'de bir uzup koyuptu. Bu faraların hemen vazifesini buladı. Şimdi selektör, yani karopkanı selektörü bana bu yok koyduken. Bana parking. Bu yolda ikide, yani üçte kursatıp koyulgen DNR. Bunlar, yani bu aynen 6 bozkışlı avtomat, yok ki 7 bozkışlı avtomat bilan keladi. Gibrit, yok ki turbeligiga qarab. Keyingi narsa, mana o'rta qismini xromlashtirgan plastmassa qo'ygan. Unaqa jayomon ko'rinmayapti, lekin knopkalarini ko'rinishi juda ham bir arzon baho. Men nazarimda, keyin bu yerda kichkinagina ekrancha bor. Bunda ya'ni faqat klimat kontrol yoki boshqa narsalarni ko'rsanglar, mana bular ekan. Bu yerda mana hozir men ishlatdim, hamma narsani ko'rsatib turibdi. Avto, of, hamma narsa mana bunday qilib o'chirib qo'ysa bo'ladi. Konditsioner va boshqa narsalar. O ikkita oynani mana isitish tizimi ham, ya'ni bor. Mana bizga kerak bo'ladigan narsa bu yoqda asosiy ekran, bu yoqda aytib o'tganimdek oddiygina spidometr hamda taxometrni ko'rsatadigan qo'shimcha ma'lumotlarni ko'rsatadigan ekran. Asosiy ekran mana sensor bu yoqda. Ham sensor bu, ham bu yoqda ya'ni regulirovka qilsa bo'ladi. Ishlashi lekin zo'r narsa. Aytsam naqa yomon emas. Misol uchun bizlarni trekerlardan aniq yaxshi aytar ekan. Mapni bosdim hozir. Home'ni bosdim. Mana media'ni bosdim, media o'zi keldi. Keyin mana bunday qilib qo'yamiz. Mana xohlaganlarcha, ya'ni o'zgartirsanglar bo'ladi. Bu asosiy narsa emas. Asosiy narsa hozir sizlarga ko'rsatadigan narsalarim, buni tepa qismi, lyuk o'rnatsa albatta bo'ladi. Yo'qda esa qo'shimcha narsalar bor. O'chirib qo'ysanglar bo'ladi, sos tizimi va boshqa narsalar. Menga mashinaga ichkarisiga mana o'tirganimda mana eshigini yopdim. Juda ham tinch. Keyin mashinani mana joyi kengligiga mashina keyin ko'rinadi.
Hakikaten ama ne kadar tor muşneyi mesela. Görünüşü lakin taşkardan küçük rok muşneyi soplanadı. Lakin içkargı götürgen de cüdeyem yani acayip. Yani bir narsa izler. Sijenlilerge etibor karatamız kaçtıvası kanakayken. Sijenlilerin kaçtıvası iki kıl kojadan kılınken. Bir tasım onun kadar nuktali. Asosan bir yolda soğut şamda sitiş tizimini yani yaxşı rok işler için kılınken. Hamda orkası da hemen üç kişi üçün joy. İkide toluq bitti toluq bulmagan odamlar yani bemalol chiqsa bo'ladi. Hozir yo'q ham kirib, qanchalik nimaligini sizlarga ko'rsataman. Undan keyingi narsa mana o'rta joyda joylashgan. Bu yoqda nimalar bor? Bu yoqda ikkita type C bor hamda mana unaqa 12 voltli outlar bor. Drive mode bor bu yoqda. Hozir sizlarga mana drive modni o'zgartirsam, bu yoqda ham endi o'zgaryapti. Eco, Sport, Normal, Eco, Sport, Normal ekan. Yomon emas, mana sport qilganda qizarib, agressivniy bo'lib eko bo'lganda boshqacha ya'ni bo'lyapti. Mana shunaqa. Ichkarida bu yoqda ya'ni bespravodnoy zaryadchik bor. Hamda bu yoqda qo'shimcha nimalar, sidenlarni sovishi, esishi, keyin orqadan jismlar yaqinlashganda nima berishi, signal berishi, sport rejim va boshqa narsalar. Eng asosiy narsa bu yoqdagi mana unaqa stakan qo'yadigan narsalar. Mana bunday bo'lib ishlaydi bular. Keyin qo'yib qo'yasiz. Bo'lsasiz, deb bo'ladi. Keyin bu yoqda bar bor, barga ham o'xshamaydi, qo'l qo'yadigan asosan tagida esa shunaqa joyi bor hozir. Xullas, mana shunaqa ajoyib kona mashina. Hozir orqasi g'otib sizlarga ko'rsataman. Mana hozir o'chirdik. Mana shunaqa ikkita tovush bilan sizni kuzatib qo'yar ekan. Orqada oldiga ham o'zim o'tirgandim, mana orqasiga ham o'zim o'tirsam, mana shuncha joy bor. 172 boyu bilan yomon emas. Allohda klimat kontrol emas, bu yoqda oldi bilan endi regulovka qilinadigan hamda ikkita type C turibdi. Keyingi narsalar bu yoqda. Mana stakan qo'yadigan yoki bo'lmasa unday qilib yig'ishtirib qo'ysa bo'ladi. Bu sidenlar ham, ya'ni 3 kishi sig'adigan bo'ladi. Albatta, mashina bu o'zini klassiga juda ham ma'qul mashina, jonaqa qimmat yoki arzon sabomiydi. O'zining narxiga, ya'ni bemarul arziydi. Koreyada ishlab chiqarilgan, Koreyada pul topadiganlarga bu mashinaning narxi zo'r. Endi buni bizda chiqarsa, bilmayman, kamida bir 30 ming, 35 ming bo'lib ketsa kerak, unaqa sifat bilan tersa, hamma, ya'ni bizga ko'rinadigan, ko'rinmaydigan opsiyalarni agar qo'shadigan bo'lsa, hamma narsa ya'ni qimmat bo'lib ketadi. Kelinglar, endi sizlarga buni bagajligini ham, ya'ni ko'rsatsam. Bosaslar o'zi ochiladi. Ochilgandan keyin juda ham keng joy. Ichkarisini mana ko'rmaysizlar. Bu narsani olib qo'ysa bo'ladi, pastga ya'ni tushursa bo'ladi yoki bo'lmasa mana o'zidan mana tushursanglar, bu ichkarisi ya'ni ko'rinadi. Sidenlarni yotqizsa, buni obyomi kengayadi. To'liq ma'lumot ekranda xat shaklida chiqadi, ya'ni ko'rib olishingiz mumkin. Keyin bu yoqqa ko'rsatib qo'yibdi. 60 kg'dan ko'proq yukni mana bu yoqqa qo'ysa bo'lmas ekan. Mana buni tagida yana ham ya'ni joy bor. Bu zapaska siz keladi Koreyada, boshqa mamlakatlar uchun zapaska balon keladi. Chunki bularda ya'ni balon teshilsa yamab ketish tezroq zapaska balonni almashtirgandan ko'ra. Hattoki shuni olib turib, bu yoqqa ham ya'ni o'rnatsa bo'ladi. Keyin mana u yoqda kichkina-kichkina joylari bor mana. Narsa iladigan, keyin bu tomonda ham ya'ni narsa iladigan mana bog'lab qo'ysa bo'ladi qo'shimcha joy, hamda bu yoqda ya'ni narsa iladigan tomonlarda ham ya'ni bor. Buni hammasi sifat qulaylik uchun ya'ni qilingan. Kraskalarni qalinligi, ayizlar, uni germetikalarni qalinligi hammasi menimcha kamida 5 baldan 4.5 ball oladi. Albatta, buning uchun qo'l qo'lish kerak. Yuqoriroq komplektatsiyasini oladigan bo'lsanglar, ularda bitta knopkani bosganingizda albatta bu ya'ni o'zi yopiladigan bo'ladi. Hatto yaqiniga kelib turib, nima qilsanglar bu ochiladigan, ya'ni bo'ladi. Mana shunaqa qisqacha obzor yangi chiqqan Kona 2023 ga buni ko'proq narsalarini videoni montaj qilganda sizlarga qo'yaman, ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Aytganchangizlar, aynan mana shu 1.6 lik turbina motori, o't kuchi hamda uni xarajatlari qancha benzin ishini ko'rsataman sizlarga. Mana bu yoqda ko'rsatib qo'yibdi. Shaharda 1 litr bilan 11.5 km yurar ekan, tekis yo'lda 15.5 km, ya'ni harakatlanar ekan. Bu bizni, ya'ni modeldagi mashina. Mashinani motor qismi shunday ko'rinadi. Bu ya'ni 1.6 lik turbina motor versiyasi. Bundan keyin 2 litrli atmosferni bor. Undan keyin 1.6 turbina plus gibrid bor. Keyin 2 litrli atmosferni gibrid bor. Yoki bo'lmasa to'liq ya'ni elektromobil bor.
unisi esa bu yoqda yo'q. Agar bo'lganda ularni ham ko'rsatardim. Mashinani endi mana shu turishiga, sifatiga e'tibor beradigan bo'lsanglar, masalan uchun ABS bu yoqdagi mana unaqa germetika qilgan joylari yoki masalan mana unaqa joylari hamma yog'ini iloji boricha, ya'ni qoplagan qanaqadir narsalar bilan ichkariga kamroq mana unaqa chang yoki masalan loy kirmasligi uchun degan. Bu yoqda ko'rsatib qo'yibdingizlar mashinani, ya'ni garantiya yoki masalan boshqa narsalarni ilgari mana bu mashinada obyom yozgan 240 ming kilometr yoki masalan 15 ya'ni yilgacha garantiya berar ekan, uni albatta sotib olish kerak bo'ladi. Azizlar, hammalarga mana shu kanalda a'zo bo'lib tarqatib, bir-biringizlar bilan ulashganlar uchun rahmat aytib qo'yaman. Hammalarga o'zingizlar orzu qilgan mashinani olishni, ya'ni tilab qolaman. Ha azizlar, bu yil nasib qilsa BCTUS'da 100 ming obunachi yig'ish niyatim bor. Shuning uchun mana shunaqa yangi mashinalarni chiqaryapman. Sog' bo'linglar azizlar, salomat bo'linglar.